Карантин тадбирлари эълон қилинган вақтдан бугунги кунга қадар республикамиз бўйича карантин қоидаларига амал қилмаслик билан боғлиқ жами 29953 та ҳолат аниқланган. Карантин қоидалари ва санитария чекловларига риоя қилиш юзасидан тушунтируш ишлари олиб борилишига қарамастан ҳамон қоидабузарлик ҳолатлари кузатилмоқда. Ҳозирги репортажимиз рейд тадбирларидан тайёрланган. Ta'kidlash kerakki, shahar hududida avtomobillar harakatini cheklashdan maqsad fuqarolarning vaqtini olish, ularga noqulaylik tug'dirishdan iborat emas. Aksincha, butun dunyo xalqini tashvishga solib turgan koronavirus infeksiyasidan fuqarolarimizni asrash ko'zda tutilgan. Aksar poytaxtliklar maxsus ruxsatnoma oldim, bo'ldi, endi yo'lovchi tashish menga mumkin qabilida ish qilishmoqda. Aslida esa ular bu ishlar bilan nafaqat o'zlarini, balki yo'lovchi o'rindig'idagi fuqaroning hayotini ham xavf-xatarga qo'yishmoqda desak mubolag'a bo'lmaydi. To'xtatib tekshirilgan va karantin tartib qoidalariga zid ravishda harakatlangan transport egalariga o'rnatilgan tartibda qat'iy choralar ko'rilmoqda. Bundan tashqari ko'rishimiz mumkin ayrim haydovchilar avtomashina boshqarib, o'yinlarni ochib, niqobsiz yurganlik holati ham aniqlanmoqda. Hozirgi kungacha tadbir boshidan 1000dan oshiq haydovchi yo'lovchilarga nisbatan karantin qoidasini buzgan uchun chora ko'rilgan. Poytaxtimizning Chilonzor tumani. Siz tasvirda ko'rib turgan ko'chada ham avtomobillar serqatnov. Fuqarolarimiz karantin qoidalariga zid ravishda ko'chada maxsus ruxsatnomasiz o'z avtomobillarida harakatlanishmoqda. Nega avtobus o'zi maxsus sizga ruxsatnoma yo'q? Ya'ni yo'lovchilar olib yuribsiz. Yo'lovchi menga yetilgan vazifa emas. Mercedes rusumli avtobusi maxsus ruxsatnomasiz, ya'ni sizsiz Toshkent shahrida qat'iy karantin qoidalariga amal qilmasdan harakatlanib ko'chaga chiqqanlar uchun haydovchiga nisbatan qonunda belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib chora ko'rilmoqda. Ruxsatnoma bilan yurish qat'iy belgilandi. Usiz yurish epidemiyalarga qarshi kurash qoidalarini buzish hisoblanadi. Buning uchun fuqarolar 4 million 460 ming so'mdan 6 million 690 ming so'mgacha, mansabdor shaxslar esa 6 million 690 ming so'mdan 11 million 150 ming so'mgacha jarima to'lashlariga sabab bo'ladi. Bundan tashqari avtomobil